Zombie Apocalypse. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kvartet jamoasi, kanal obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan turib tomosha qilib turgan do'stlar, xudo xolasi sizlar bilan yana video ko'rishtiramiz. Nihoyatda xursandmiz. Har doimgidek oldimizda Ahliddin janoblari. Assalomu alaykum hammaga. Bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Asaka shahar Sahilik ko'chasiga tashrif buyurdik. Sababi Dilaromxon aya bizning tavallud ayyomiga shu munosabati bilan jamiki farzandlari, yaqinlari nomidan tabriklab keldik. Hozir har doimgida o'zgacharoq bo'ladi, boshqacharoq bo'ladi bu safar. Chunki Dilaromxonamiz o'zi yo'q, endi keladi. Biz ichkarida uni kutib olamiz. Har doim bizni kutib olishardi, endi biz kutib olamiz. Bu safar qanday bo'ladi, o'zingizlar baho berasizlar. Uyga tashrif buyurganingiz uchun pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilasizlar. Fikr va mulohazalarni kommentariyada yozib qo'yish esdan chiqmasin. Layklarni bang'illatib, har doim yengil bosasizlar. Demak, hamma tayyor bo'lsa, qani ketik. Jamiki yaqinlaringiz, farzandlaringiz, nayvaralaringiz, avaralaringiz baxtiga ham hamisha sog' omon bo'lib, xojona bo'lishingizga doimo nasib qilsin. Biz shu farzandlarni ziyoratkanida jamiki farzandlarimiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Tanajoy sog' bo'lsin. Endi shu farzandlarimiz bilan bir juft qo'shiq tabrik, tabrik qo'shig'imiz bor. Mana shu jamiki farzandlarimiz bilan qabul qilasiz. Jahasni borligingizni yo'llarimga zorligingizni umidlari kesilgan Yeah.
bo'ladi deganda bo'ladi. Hozir endi menimcha bitta farzandlar kelib opa-singillar, shu katta bir onajonim uchun shu tilaklar, duolar bo'lsa eslar yo'q bo'lardi bir ikki og'izdan. Hammasi masxaralari bu yerda hammasi. Amin. Amin. Hamisha shunaqa xursandchilik bo'lsin. Hammamiz sog' bo'lib salomat bo'laylik. Qatorimizda xato bo'lmaylik. Sabrimiz kengaysin, kengaysin, chiqamaylik. Voy, hamma menda bo'lsin. Katta duojon bo'lsin, nevarachalik bo'lsin. Amin. Sog'ligini yo'qotmasin. Mehnat qilib, qilib hamma buvijonlar ham, onajonlar ham bolalarni, nevaralar, chevaralar baxt kamolini ko'rishligida Alloh hamisha nasib qilsin. Shunday yaxshi oylarda, yaxshi kunlarda kelibsizlar. Hammanglar qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Amin. Hozir charchab ketdim. Bola-chaqa nevaralarimiz bilan sog'-salomat o'ynab kulib yetsinki Alloh hammamizni nasib qilsin. Allohim opam chevaralariga ham to'ylar qilsin. Kelinlar olib, qizlarini chiqarsin. To'rilarda hammamiz qator bo'lib o'tiraylik, sizlar xizmatda bo'linglar. Allohu akbar. Bo'lsin, salomat bo'lsin. 100 yoshlarning yuzini ko'rsan. Orqasidan hammamiz quvolab yuraveraylik. Xursand bo'ldi ham shu farzandlari ham hammasi murodiga yetsin. Topgan bolalarini baxt kamolini ko'rsan. Xo'r Rossiyada xushbo'ldi ham tanjoni sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. U ham topgan bolalarini baxt kamolini ko'rsan. To'ylarini qilsin, hammamiz to'rilarda qator bo'lib o'tiraylik. Yanagi yil, ya'ni shu Ramazon oylariga hammamiz qatorimizdan xato bo'lmay o'ynab kulib yetishlikka hammamiz nasib qilsin. Rahmat. Voy, siz kichi? Muhammad Yusuf. Voy, voy. Yeah.
Onajon yana bir bor tabriklaymiz. Har joyingiz sog' bo'lsin. Umringiz sog' bo'lsin. Do'stlar, mana ko'rdilaring, qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Onajonimiz juda ham xursand bo'ldi. Haqiqatan kutilmagan holatda bugun oila a'zo, nevara, chevara, evara, o'g'il farzand, kelinlar bilan bildiganida o'shalar bilan kutib olib, xullas ko'rdan endi gapirishga hojat yo'q. Menimcha hammaga yo'q deb o'ylayman. Fikr mulohazalarni kommentariyga yozib qo'yishingizdan chiqmasin. Layklarda emasdan bangratib bozorlar. Ahmining gapi bor ekan. Kamchiliklar bo'lsa uzr dedim, xolos. Bo'ldi, shu ham kerak edi. Xolos, uyga tashrif ro'yxatasi uchun pastdagi nomlarga murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlardan har doimdek kvartira jamoasi kanali.